75 minglik тройка larni aksiyada 49 mingdan olishga ulgurolmagan opaxonlarim, kommentariyada "Turkish Baby eng zo'ri" deb uchta do'stingiz belgilab turing. Man ushbu тройка larni sizlar uchun, aynan sizlar uchun 8-mart munosabati bilan doimiy narxlarda 49 mingdan qo'yib yubordim va ushbu narxlar, ushbu тройка lar uchun доставка xizmatlari ham amal qiladi. Bu баллонка nimchalarni xohlagan kiyiminglar bilan moslab kiydirsanglar bo'ladi. Bu nimchalarni materiali xuddi варёный кожа ga o'xshaydi. Yumshoqqina, kundalik kiydirishga mos. Ichlari ham HB, allergiya bermaydi, terlatmaydi. Buni ichidan shunaqa asal oppoqqina paxtali svitshotlar chiqadi va eng zo'r tarafi jinsiga o'xshagan shunaqa shtanchalari. Bu jinsiga o'xshagani bilan, lekin undan anchagina yumshoq material, kundalik kiydirishga judayam mos keladi. Teglari rezinkali. Bilaman, ro'za tutib charchagansiz. Shuncha 9 oylikdan 12 oylikgacha bo'lgan o'g'il qizingiz uchun 12 xil rangidan xohlaganingizni tanlab, rasmini va yoshini belgilab yozib yuboradigan bo'lsangiz, men o'zim sizga Hirotga ham yuboraman.